Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, hurmatli Chinoz uskunasi shahar muxlislari. Bugun 2024-yil 3-fevral haftaning shanba kuni Yangiyo'l tumani, Yangiyo'l mol bozoriga keldik. Xudo xolasa bugun ona bosiga yaqin video uzoqlamiz. Barcha akbular yaxshi kayfiyatda boshladik. Uzoq yaqin akbularimizga obuna qilib qo'yamiz. Layklarni gumbillatib bosib, yangi chiqqan videolarimiz sizlarga ko'rsatib bo'lsin. Ketdik boshladik. Assalomu alaykum Ormaylov aka. Qarsa ona bolasiga sotiladi mana Xudo xolasa. Ona bolasiga. Bolasi nima aka buni? Erkak. Qacha? Nech kunlik bu? 10 kunlik. 10 kunlik. Qacha Xudo xolasa? Nechinchi bolasi? 3-chi bolasi. 3-chi bolasi. Kitobni ham ochib ko'rdim. Qayerim ol aka? Qo'yildi. Qo'yildan kelishdan qarta. Qancha sutga beramiz aka o'ziga? 14 ta sutga. 14 ta sutga jonim mana yerdan olamiz. Foto bu foto xolasan. Qancha qilishyapti aka? 18. O'z qancha so'rayapti? 20. 20 so'rayapti, 18 bo'ldi bozor mana. Aka, bozoringizni bersang charchamayman aka. Assalomu alaykum, o'rmanglar. Ona bolasiga sotdi mana. Birinchi bolasimi? Birinchi bolasi. Nima ekan bolasi? Bu qancha? Nechi kunlik bo'ldi? Bir hafta atrofida. Birinchi tug'umiga xudo xolasa mana ko'rishlar. Qayerim moli? Bo'ldidan kelinglar. Yebishi tanijoni. Hammasiga javob bor. Javob bor. Ranglari ola, rangi tili. Birinchi bolasi hurmatli obunachilar mana umumiy ko'rsa olamiz. Qiziqqanlarga. Gap yo'q. Qancha suv bormi jonivori? 9 aka. Jon bor. Ehtiyot bo'ling, ehtiyot bo'ling. Qiziqqan ko'kalarimizga. Ona bola sigirlarni zo'r xudo xolasa. Yosh xonajalarga. Oke, qancha rosa bunga? 17. 17 million. Bozor narxi nima? 14.5 qot. 14.5ga berishmasdi. Ona bola birinchi bolasi bu qancha? 10 kunlik bolasi 90 ga. Qiziqqanlarga telefon qoldiramizmi shu? 93. 93lik. 188 82 80 aloqa chiqsa shu ona bola sotadi. Oke. 88 bo'ldi bo'ldi. Charchamaylar. Bozoringizni bersin. Hurmatli obunachilar, mana Yangiyo'l mol bozorida semental uzorlar xudo xolasa. Gap bo'ldi. Oke, bolasi nima buni shep? Bolasi. Bu qancha nechi kunlik? Bir oylik. Nechinchi bolasi? Nechinchi bolasi? 3-chi bolasi. Mana, vashi gigant aka bu. Qancha sutga beramiz aka buni? 20 ta sutga. 20 ta sutga semental sigiri. Qayerim ol aka bu? Qayerim ol? Qaysi kanal bu? Chinozuz aka. Nazarbek. Yebish tanijoni. Qiziq akbularimizga tinig'i keldi mana. Aka, qancha so'rayapsiz menga? 35 ming. Bozor narxi qildi aka? 30. Qiziq akbularimiz. Bu ham sizlarning yonidagi? Bundan katta ekan buni. Bolasi bormi buning? 3 million bolasi. Bir o'zi buni. Ha. Bu qancha narxda? 20 ta sutga 30 ming so'rayapsiz. Bo'ldi, bo'ldi. Yiriklari bor. Mana obunachi mana sementalli vashi yiriklari Yangiyo'l bozorida. Orqalari vashi endi. Buni ham 20 ta suti bor? 20 ta suti bu ham. Bittasi bolali, bittasi bolasiz ekan. Nazarbekdan kelishdi. Ikkalasi 20 ta suti bor. Bittasi bolali, bolasi bu qancha? Yana bormi? Ha, buni 25. Bu 25 ta. Ha, 25 ta. Bo'ldi, 25 ta suti bunisi. Qiziqqan ko'kalarim sement ololmadiganlarga mana zo'rlar xudo xolasa. Gap yo'q lekin mana. Oke, bozoringizni bersin aka, charchamanglar. Qormay aka, assalomu alaykum. Mana aka blokda charchamayapsizmi? Ona bola sigir. Bolasi nima ekan? Bolasi 10-chi. 10-chi, necha oylik? Bolasi 1 yosh, qornini 8 oylik. Bolasi 1 yosh, qorni yana bolasi bor. 8 oylik bolasi. Qayerim ol aka bu? Nechinchi bolasi bu? 4-chi bolasi. 4-chi bolasi ekan. O'zimiz yaydarim yesiga qancha suti bor bu jon? Suti bormi? Yaqin tug'adigan mana. Yebishchi tanijoni. Qancha so'rayapsiz bunga? 12 million. Bozor narx qildimi? 9.5 ga berishmadi, 12 so'rayapti mana. Umumiy ko'rishlar olamiz. Yana bormi u yerda? Assalomu alaykum hurmatlarga. Qaysi birisiz? Gap yo'q, gap yo'q. Bo'ldi, bo'ldi. Mana aka, bitta akamiz ham bor ekan mana. Ona bola, bolasi nima aka buni? Bolasi 10-chi. Onasi, bolasi. Bolasi 10-chi. Onasi 10 kunlik.
Onasangiz. Ya bu qayerim ola? Chinoz, Chinoz. Yib ichi tanajon. Garantiya. Garantiya. Yib tanajon. Nechchi bolasi aka bu? Birinchisi. Birinchi bolasiga xudo xolada yosh bolasi sigir ekanda. Yib ichi tanajon esa qanchasiga beramiz aka buni? Qanchasi bor? 5 ta sigir bor, 5 ta oq sigir bor ekan jonivor yillari. Aka qancha so'rayapsiz bunga? 12 bin so'rayapsiz. 12 bin so'rayapti. Bozor narximi? 10 yarimga 5 ta. Bolası yangi tug'ilgan. Okay, bozorlarni bersa, okay, charchamang, kuningiz xayrli bo'lsin. Assalomu alaykum, hurmatlar. Ona bolasiga sotiryapti mana. Bolasi nima aka buni? Urg'ochi, necha kunlik? 20 ga atrofida. Nechinchi bolasi? 5-inchi bolasi mana. Kichkinasi kerak a? Bo'yilari. Qayerim olaka bu? Yangi yo'l. Yangi yo'lim ol. Yeb ichi yaxshimi? Tana joni. Yangi yo'lim ol. 5-inchi bolasi urg'ochingizni. 20 kilo buzoqchani. Qancha sut berasiz aka buni? Qancha suti bor? 8 ta. 7-8 ta suti bor. Yeb ichi tana joni so'q, yangi yo'lim qancha so'rasiz aka bunga? 12 so'rayapti. 12 so'rayapsa? 12 bin so'rashyapti. Bozor narx qildimi? Bozor qilmadim. Hali qilmadim. Endi keldingiz. Qiziqqanlarga telefon raqam qoldiramizmi aka? Birovni bormi? Bo'ldi bo'ldi aka. Sotib beryapman-da. Charchamang aka, bozoringiz bersin. Omela assalomu alaykum. Bangisdan qochganmi? Urug' angisi. Majdobrajon ona bola sigir mana. Umumiy ko'rinishlari. Bolasi nima ekan? Urg'ochi. Necha kunlik bo'ldi? 4 kunlik. 4-inchi kun mana. Nechinchi bolasi? 4-inchi bolasiga ona bola sigir. Qayerim ola? Yangi yo'lim ola. Qiziqqan ko'kalarimizga. Qancha suti bor jonivor? Yelimlari 9 sutga berishar ekan. Sizga yeb ichsa tovush qaytadi, sog'lom bo'lib ko'rinib turibdi. Nechi bolasiz buni? 4. 4-inchi bolasi. Qancha so'rasiz ona bolaga? 14. 14 million. Bozor narxi qanday? Qancha? 12. 12 millionga berishmoqda mana bolasi. Angusiya xudo xolasa. Urg'ochi ekan faqat. Mayli, aka bozoringizni bersin. Kuningiz xayrli bo'lsin. Yana bormi tag'in shu bor? Assalomu alaykum, hurmatlar aka. Ona bola sigirlar xudo xolasa. Bolasi nima ekan aka? Urg'och. Necha kunlik bo'ldi? 15 kunlik. Nechinchi bolasi? 4-inchi bolasiga qayerim ola aka? Gulistondan keldinglar. Kattasi kerak ekan yirikchiga. Qancha sutga berasiz buni? 15 ta. 15 ta sutga mana. Gulistondan keldi. Xo'sh, o'jar ola. Tepeydimi? Yebish tanajoni sog'. 100% bolasi urg'ochi. Gap bo'lgan. Yebish tanajon qancha so'rayapsiz aka ona bolaga? Ona bolaga 22 so'rayapti. 22 million. Bozor qancha qildi? 16 ga berishmadi. Ona bola qiziqqanlarga zo'rlari kelsa, xudo xolasa. Telefon qoldiramizmi aka? Telefon qoldirasiz? Ayting nomerni. 97. 224 86 24. İsmi 29 ismingiz? Dilmurdagi aloqa shaxsida hurmatli akobkalar, chorvoch bozori. Mana shu ona bolasiga sotlar, xudo xolasa. Charchamang aka. Bo'ldi, ha, yugizib qo'yaman mana. Jonivor yirik sigir ekan lekin. Yirilar ya cho'tki ekan aka. Aka charchamang aka. Hurmatli assalomu alaykum mana. Bolasi? Assalomu alaykum. Yirki bu qacha? Mana undan urib qo'yilgan bu yer. Yo'q, bu qada o'zi. Bu qadami malaviz. Ona bolasiga nechinchi bolasi aka? Nechinchi bolasi bu? 3-inchi bolasi. Nechi kunlik bo'ldi? 10 kunlik. 10 kunlik mana xudo xolasa 3-inchi bolasiga ola qizil ola sigir ekan. Qayerim ola aka? To'ydepani. To'ydepadan kelishib ekanmiz. Yeb ichi tanajoniga? Javob, hammasi. Javob, xudo xolasa. Qancha sut beradi aka bu jonivor? 8-9 beradi. 8-9 beradi. Umumiy ko'rsa olamiz mana. O'n bichimlar ko'rilsin. Mana 8-9 sutga yillarda hamma sog'lom ham sog'ilishi. Gap bo'ldi mana. Qiziqqan ko'kalarimizga 3-inchi bolasi bu qacha. Etlari yaxshi. Oga qancha so'rayapsiz bunga? 16 million kami bor. Malades. Bozor qancha qildi aka? Bozor narx qildimi?
Endi keldi. Mana hurmatli obunachilar, ona bolasiga olaman deganlarga. Xudo xolasa, bugun ko'rishib olamiz. Telefon qoldiramiz o'ka. 97li. 604 70 60. 63 bo'ldi bo'ldi aka. Bozoringizdan bersak aka, charchamang. Assalomu alaykum, hurmatli. Ona bolasiga sotildi mana tiniqlari xudo xolasa. Sigara udarlar degan. Okey, bu onun bolası mı bunun? 10 hocam. 20 milyon buldu mu? 20 milyon ki. Kaç üstü verdi okey? Kaç üstü verdi ile? 20 milyon hani, 20 milyon falan da bu yok, 20 milyon ama gel yok okey. 15 dakika verdi. 15 dakika verdi. 20 dakika geçebilir. Doğru. İyi bir zor bu sen, ondan bu kadar. Vallahi dedi okey, büyürsün. Her gün bakıp üstü içiyle okey. 20 milyon buldu aşağı. Assalomu alaykum hurmatli. Ona bolasi girmana yeb ichi kovshan turibdi. Qayeri mol aka? Sirdaryo. Sirdaryo? Ona bola bolasi ekan aka. Urg'ochi, urg'ochi. Nech kunlik bo'ldi? 4 kunlik. 10 kunlik bo'ldi mana. Ona bola. Yeb ichani jon sog'mi aka? Yeb ichani joni sog'. Qancha ustiga beramiz aka buni? 10 ta ustiga. Maladesa. 10 ta ustiga hurmatli ko'kalar, qiziqib ko'raman ona bola sigirlar, bolasi mana. 10 kunlik bolasi. Sirdaryo mol, olar ranglari. Qaysi so'rayapsiz? 17 so'rayapsiz. Gapi, 17 bilan so'rasa qancha qildi bo'lsin? Bilyapti. 15 qildi. Yeb ich tani joni sog'. Okey, bozoringizni bersin. Bugun xayrli bo'lsin. Tinoqlar, xudo xolasa mana. Bugün mol juda ham ko'p hurmatli obunachilar. Oshirmasdan bu qilamiz. Charchamang aka. Assalomu alaykum, hurmatli aka. Yaxshi, ona bolasiga sotilyapti. Bolasi nima aka buni? Ha, qurg'ochi. Qurg'ochi. Necha kunlik? Oylik. 1.5 oylik qurg'ochi. Nechinchi bolasi aka buni? 10-chiga pochcha. Ikkinchi bolasi. Qayeri moli? Modelarim bor aka. Yangi yo'lim mol. Yeb ichi tani joni. Sog'. Qanchasiga beramiz aka? 12 taga javob. 12 taga javob aka mana. Yillardan qolamiz. 12 taga javob qildik akamiz. Mana. Yo'q, yo'q. Mana umumiy ko'rsatib olamiz. 12 taga javob. Bolasi urg'ochcha. Nechinchi bolasi aka bu? Yo'q. Ikkinchi bolasi. Qani so'rasiz aka bunga? 20 million so'm kami. 20 million kami bor. Sizga berilgan joylar xudo xolasa. Qancha qildi bozor? 16 million xudo xolasa. 16 millionga bermadingiz. Gap bo'ldi aka. Qiziqib ko'rlarimizga yangi yo'lmol bo'ladi ona bola sigirlar. Aka charchamang. Mana xudo qadar 16 bo'lib aytdi savdo bo'ldi. Hurmatli assalomu alaykum. Ona bolasiga sotdi mana ona bola. Bolasi nima jiyam buni? Bolasi urg'ochi. Urg'ochi necha kunlik yo necha oylik? Bu xudo xolasa 1 oylik bo'ldi. 1 oylik bo'ldi. Nechinchi bola? Ikkinchisi. Ikkinchisi. Ranglari boshi oq, o'zi qora ekan, lekin betlari so'r ekan. Qancha usti bor jiyam buni? 13 ta 13 ta usti bor mana yerlarni olamiz. Jon bo'l mana. Qayeri moli? Oktyabr. Yangi yo'l tumani Oktyabr degan joydan ekan. Mana. Ranglari, uning ko'rinishlari. Qancha so'rasiz bunga? Qancha so'rasiz? 18 kami so'rasiz. 18 million kami bor. 16.5 qilishadi. 16.5 qildi. Qancha qildi? 16.5 qildi, bo'ldi, bo'ldi. Qiziqqanlarga mana. Ona bola sigirlari xo'roz. Shox kalta ekan. Bo'ylari o'rtacha. Bozorlar bersa charchama. Hurmatli assalomu alaykum. Ona bolasiga sotilyapti. Bolasi nima shep buni? Navoscha. Buqacha necha oylik bo'ldi? 8 oylik bo'lmadi. Yirigidan ekan-a? Gap, nechinchi bolasi? Bu 4-inchisi, qornida bor 5-inchisi. Ye, gap, mana ona bolasiga sotilyapti, hurmatli obunachilar. Yebish qayeri mol aka? Sirdaryoniga. Sirdaryo mol. Yebish tani joni qanday qaydi? Hamma joyi sopqa sopqa. Suv ham yo'q hozir. Suti bir mahalga 2 litr suti bor. Ona bola sotilyapti aka. Qiziqqan ko'kalarimizga ona bolani zo'rlari keldi. Yirik ekan bolasi ham. Bolasi buqacha mana. Qornida bolasi bor. 8 oylik bolasi bor deyapsizmi qornida? 5 oylik buqasi ham. Bolasi 5 oylik buqasi. 5 oylik bolasi qornida yonida buqachasi bilan. Qancha so'rayapsiz aka bunga? 25 million. Bozor qancha qildi? 20 millionga berishmadi. Qiziqqanlarga Bolasi chiroyli. Okey, bozoringizni bersa charchamanglar aka.
Ey Xorme assalomu alaykum. Ona bolasi bilan udar beradi ekan aka, yashinib turgan ekan aka. Assalomu alaykum. Yashinib aka charchamadingizmi? Ona bolasi sotiryapti. Bolasi nek aka? Bolasi urg'ochi aka. Bolasi urg'ochi. Nech kunlik bo'ldi? 6 kunlik. 6 kunlik. Xudo xolasa nechinchi bolasi? 2-chi bolasi. 2-chi bolasiga ona bolasiga ranglari ola tinig'ida, xudo xolasa. Qayerim ol aka? Yangiyo'l. Yangiyo'l mana. Guruchlarni ko'ramiz. Yelinlari putiga sig'mayapti, gap bo'ldi mana. Ajusga beradi aka bu. 13 ta bolasidan tashqari. Bolasidan tashqari 13 ta sutga beradi. Gap bo'lsin. Mana obunachilar. Nechinchi 2-chi bolasiga? Ha, 2-chi. 2-chi bolasiga. 13 ta sutga mana. Yeb ich sani joni. Zo'r aka. Sani joni sog' mana. Qisqa bo'lamiz. Voy joni va. Bordi shuni. Yeb ich sani joni sog' deyapti mana. Uzr, uzr, uzr. Oke, qancha so'rasiz bunga? 20 million so'rashyapti. 20 million bo'lsa, xudo xolasa. Agar nabozon narx qildimi? 17.5 ga berishadi. 17.5 million. Telefon qoldiramiz aka, qiziqqanlarga ayting nomeringizni. 99 lik. 3-da 0 34 34. Ha, 34 34 ga aloqa chiqadi. Shu ona bolasiga xudo xolasa sotiladi. Oke, charchamang, bozoringizga bersin. Charchamanglar. Olmay assalomu alaykum ona bolasiga sotiryapti ana. Bolasi nima aka? Muzat. Bu qacha? Urg'ochi, urg'ochi. Nechinchi oylik bo'ldi bu? 6 oylik. 6 oylik urg'ochi. Qayerim ol aka? Niyazbosh. Niyazbosh. Yebichi tanijoni. Ha, yebichi. Nechinchi bolasi bu? Birinchisi. Birinchi bolasiga. Bo'g'oz, nechinchi oylik bo'g'oz? Mana 4 oylik bo'g'oz. Tekshirilganmi? Tekshirilganmi, tekshirmaganmi? Cho'jon. Ha, mana mana, hurmatli akuglar. Suti bormi yo'qmi? Suti bormi yo'qmi? Sog'ilmagan. Sog'ilmagan. Sog'iladimi? Ha, bolasi faqat bolasi emgan. O'zimiz jaydarim yesdi, urg'ochi buzoqcha. Gap bo'lsin, hurmatli akuglar, qiziqqanlar mana. Qancha so'rasiz bunga? Qancha so'rasiz? 14 kam bor. 14 kam. 14 million kam bor. Bozor qancha qildi? 9 million. Bo'yotlar aka? Mana bozor bo'yotdi. 9 million qilishyapti aka. Ona bolaga. Qiziqqanlarga, ona bola olaman deganlarga Niyazbashda o'zimizni mesti joylari mollar. Birinchi bolasi urg'ochi. Bozoringizga bersa aka, charchamang. Tog'a assalomu alaykum, xormanglar. Ona bolasiga sotyapti, hurmatli akuklar. Ikkinchi bolasi. Ikkinchi bolasiga nima urg'ochi erkak? Urg'ochi. Nechi kunlik bo'ldi? 1 oylik. Ikkinchi bolasiga 1 oylik urg'ochi bo'lsa bilan xudo xolasa. 10200 qilishyapti. Bozor 10200 bermadingiz. 11 bo'lsa berasiz. Qancha suti bor? Ha? Qancha suti bor? 6-7 litr so'g'an. 6-7 so'g'an. Ya, 25 kun beradi. Yeb qancha zo'r yesa shuncha ko'payasiz, xudo xolasa. Balaga chiqqan payt 12 ta beradi. Aladi. Qiziq akuklarimizga. Qayerim ol aka? Bozoringizga bersa aka, charchamang, kuni xayrli bo'lsin. Hurmatli assalomu alaykum. Ona bola sigir. Bolasi nima shep? 7. Bu qacha tozasidan? Nechinchi bolasi? 5-chi bolasi. 5-chi bolasiga gap bo'ldi. Xo'p, bu qacha? Yebishlar qanaqa ekan? Yebishlar dahshat. Yebishlar. Qayerim ol? Chinoz. Chinozi mol. Bolasi bu qacha? 5-chi bolasiga, xudo xolasa. 13 13 ustiga mana yerlarni ko'rsatamiz. Mana ko'rdingizmi? Yerlari ham dahshat ekan, orqadan ko'rinishlari. Mana akamiz ham o'sha yerda. Ona bola xudo xolasa qancha so'rasiz aka bunga? 17 million. 17 million kami bor. Filiberg'dan qancha qildi bozor aka? 13.5 ga bermadinglar. Xolasa bu qadar hurmatli akuklar, qiziqqanlarga ona bola sigir olaman deganlarga tiniqlari keldi. Rangi oq, etlari zo'r, 13 ta sutga. Bolasining ismi Hasan. Nega ikkita bo'lganmi? Ismi Hasan-da. Nega Hasan do'st? Bo'ldi bo'ldi. Qiziqqan ko'lar mol olaman deganlarga telefon raqam qoldiramizmi? 7-lik. 97-lik, ha? 344 544 0095 aloqasi qasdan 13 ta usti bilan bolasi bu qacha sotiladi, xudo xolasa. Bozoringizni bersin do'stim. Hurmatli assalomu alaykum, ona bolasiga sotilyapti mana. Bolasi nek aka buni? Bolasi bu qacha nechi kunlik bo'ldi? Nechi oylik bo'ldi? Bir oydan o'tdi. Bir oydan o'tdi. Nechinchi bolasi?
bolasi kerak. 3-chi bolasi gap. Ikkitami? Malades, malades. Qanchasiga beramiz aka buni? 15 ga olib ketyapti. 15 ga olib ketib yubor ekansiz, hurmatli akka, ko'ra mana. Yerlarni olamiz. Nasiyaga beraveramiz. Nasiyaga nech kunga? Bir hafta nasiyaga berishadi. Ranglari qizil, bolasi buqacha. Bu ham buqacha bolasi. Bu yerda akamiz bor ekan, bu ham. Bu nechinchi bolasi? 3-chi bolasi, ranglari sari. Bu qancha o'sib berasiz buni? Bu 14 ga buni mana. Yerlari jonivor. Aka, ayibro soni yo'qmi? Suzmaydi, sut tepmaydi, yeb ichishida, sog'lomligida. Bu qizil narx qancha? Qizil narx qancha? 16 qo'yapti bozor. Buni ona bola, buni 15 qildi. O'z qancha so'rayapsiz? 20 dan so'rashyapti ekan. Qiziqqanlarga aybi molligida. Aybi mollik bo'lsa, unda yeb boqish mumkin. Aka, bozoringizlar bersa, yeb charchamang, kuningiz xayrli bo'lsin. Sog' bo'ling aka.